Ey! To'xta. Yo'q, men mozorga keldim. Siz keldi ketdiga qarovring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Go'rkov kim? Men bo'laman, xizmat. Shaharda Dilshodjon akam o'tib qoldilar. Tanirsiz a? Xabarim bor, Xudo rahmat qilsin. Shunga qabr kerak. Bor, bizda qabrlar har doim tayyor turadi. Hos. Alo. Ha. Bo'ldi, bo'ldi, tayyor. Uyalib qolmaymiz. Xo'p. Ko'rsak bo'ladimi? Qabrnimi? Ha, qabrni. Kimga? O'zingiz yotasizmi? Sani esing joyidami? Dilshodjon akam o'tib qoldilar deyapman. Kimligini bilasanmi odammi? Unda o'sha Dilshodjon aka kelib, o'zlari ko'rib ketsinlar qabrlarni. Ey, Go'rkov, nima deyotganingni o'ylab gapiryapsanmi? O'lgan odam qanaqa qabrini ko'radi? Aslida siz o'ylab gapiring. U ana eshik ko'ryapsizmi? O'sha eshikdan shoh ham gadoy ham bir xil kirib keladi. Dilshodjon aka qabrlarni ko'ra olmas ekanlar. Unda nima farqi bor qabrni? Hamma bir xil qabrga tushadi. Dilshodjon akani mayitini olib kelaveringlar. Qabr tayyor.